Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Ye on nesha ob barat. To'xta dorning. Ye qani o'tadimi yo'qmi? Ko'ramiz. Agar o'tsangiz General Legenda. Ata qani Ablisovkadan suv kirib to'xtab qolish kerak, qani? Ko'ramiz. O'tadi, lekin men riskga qatilmayman. Gap yo'l ekan. Qanaqa neksi ekan? General ekan. Qani epik o'ta oladimi? Yo'q, brother, riskga qatilmayman deyaptilar. Ye, uni qarayman.